Qizlar, biz anu tortlarni ustiga qo'yadiganni yondirib bo'ldik-da, agar videoni oxirida chiqqan bo'lsa. Da. Ketdik. Videoni oxirida chiqqan bo'lsa, ko'rgan bo'lsangiz zo'rda. Zo'r o'xshadi lekin. Hozir bu uyga borib qizlar, bu uyga borib bo'lib, kiyimlarni almashtirib vlog olaman. И agar ish bo'lsa ish qilamiz. Ish qilamiz. Agar ish bo'lmasa yana Ancha telefon o'yin o'ynaymiz. O'tirib o'yin o'ynasak o'ynaymiz. Nima qilaman keyin? Televizor ko'raman yo telefon ko'raman? Да, конечно, videolar chiqaraman YouTube'ga. Hammasi. Chekkaga. Sanda Ha, aytgancha qizlar, dugonalarni tanishtirmadim. Bu Shohsanam, bu Nigina. Qo'limizda qoldi. Maniki. Sening muslima do'sting birinchi marta. Birinchi bo'lib. YouTube'ga qo'yamanmi? Yevaman. Juda yo'q baribir. Juda tugagan. Lut bor, rosti bor. Ha, 11 ming. Qattiq 12. Qizlar, agar videolar qiziq chiqmayotgan bo'lsa, videolar qiziq chiqmayotgan bo'lsa, uzr. Hozir просто ketayotganimiz olaman. Har xil jinnililarimizni qilmayapmiz biz. Sizlar bu telefon orqasidagi jinnililarni bilmaysizlar. Ko'rsatmayotganimiz sababi, sizlar darrov negativ yozishni boshlaysizlar. Shuning uchun qizlar, agar videolarim qiziq chiqmayotgan bo'lsa, uzr. Uyga borib bundan zo'r videolar yasashni boshlayman. И ukam bilan har xil challengelar qilamiz. Да, go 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 go.